Bu darvozamiz visi juda ham baquvvat katta bo'lgani uchun ikki tarafga olib qo'yganmiz. Ustunovka jarayonlari mana shu yerda bo'ladi. ...25 oberama pas bo'lib qopti deb o'zlari joy tayyorlab edilar. Juda ham vazmin, og'ir darvoza, chunki 4 qavatli bo'lgan. Tumbalar haqida alohida to'xtalib o'tmoqchiman, aka. Mana bu reflyonka joylarini orqasida ham bitmagan, stiyajka bo'lmagan joylar bo'ladigan bo'lsa ham, lazer tashab hovlini, balansini chiqarib ...16-talik pachimligimiz bor, sharneri o'rtasiga tushadi bu. Buni vazifasi darvozamizni visi, mana gullarni qo'yishimizdan oldin mana bu yerlarga ham vibrasini alohida aylantirib chiqqanmiz, e'tibor bo'lgan bu yerlarga ham. Darvozamiz gullari orqasida ham bor. Bu hovlining ichki qismida bo'lgan. Profil promo tushmaydi, force bilan kesib turib, ikkita profilni o'rtasidan varib qo'yamiz. Gullar ham shu darvozaga juda mos kelib qoldi. Buni ham mana 3ta tili bor. Juda qalinidan qo'yganmiz mana. Gullar ham juda qalin, egilmaydigan, osilmaydigan gullar bo'lgan. Kraskasini avvalo JK2 original banishnik kraska sepkanmiz. Banishnik kraskaligini mana bu listlarini mayin holatdaligidan bilib olsam bo'ladi. Agar bu narsa mana bu darvozadan bitta yasatgan bo'lsa, pechatli darvozadan lob bo'lmasa 15 ta yasasa bo'ladi. Chunki bu darvozamizga ham chekkalariga 40dan tumba tushgan, razmeri kichkina bo'lsa ham, xizmati ham ko'proq bo'ladi, quvvati ham baland bo'ladi, albatta lakini sochganmiz aka. İnşallah egalariga ham yoqdi. Pulimizni xursand bo'lib berdilar. 4 qavatli variant, 3 qavatli, 2 qavatli variant ma'qul tushgan bo'lsa, 5 shum qilib qalin materialda zakazga ko'ra qilib beraveramiz, xudo xolasa. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Hammani tinchmisizlar, omonmisizlar? Bugun biz Toshkent shahri, Mirzo Ulug'bek tumani, Amir Temur mahallasiga mana shu darvozamizni ustanovka jarayonlarini ko'rsatish maqsadida mana Bobirjon aka bilan Toshkent shahriga keldik. Bizga ko'pchilik taklif, murojaat, savollarga javob berish maqsadida ustanovka jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz, xudo xolasa. Darvozamiz qanday holatda yetib boradi? Qaysi holatda bu yerga o'rnaydi? Hammasini video davomida ko'rsatib o'tamiz, xudo xolasa. Bu darvozamiz kichkina kalitka bo'lganligi uchun mana shu joyga kichkina tarafiga o'rnatamiz, xudo xolasa. Endi bu tarafiga katta qanotimiz bor. Katta qanotimizni zborka, ya'ni yig'ilmagan holatda olib kelganmiz. Mana bu darvozamizni kichkina kalitka bo'lganligi uchun butun gatovi, mana nalishniklari o'ziga mahkamlangan, biroq gatovi holatda olib keldik. Mana shu joyga xudo xolasa bugun qo'yamiz. Shular haqida ma'lumot berib o'tamiz inshaalloh. Endi savollarga o'tadigan bo'lsak, darvoza shikast yetmaydimi? Oborganingizda qanday holatda? Misol uchun, Namangan bilan Toshkentning masofasi ham deyarli 300 kilometrdan oshiq. Shu masofa ichida darvoza shikast yetmaydimi degan savollar bo'lganda, xudo xolasa bugun ko'rib o'tasizlar hammasini, qanday holatda kelganini. Mana bu tarafda katta gazel mashinamizda katta kalitkasini olib kelganmiz. 14li shvellerlar bo'lgan, mana tumbalari yonda alohida. Bu darvozamizni bitta kalitkasini 7 kishi, 8 kishi ko'tarish qiyin, chunki juda ham vazmin. Darvozani mana bu orqa tarafi. Endi bu tarafda oldi tarafini qo'yganmiz, aytaymiz, misol uchun tushib qolsa videoga. Darvozamizni orqa oldi bir xil, visi juda ham baquvvat, 4 qavatli darvoza bo'lganligi uchun ikki tarafga qo'yganmiz gazel mashinaga ham hali oldilar upugovkani aytib o'tgandim. Ikkita qanotni bir-biriga yuzini qaratib turib upugovka qilardik. Bu darvozamizni visi juda ham baquvvat katta bo'lgani uchun ikki tarafga olib qo'yganmiz. Bundan keyingi darvozalar zakaz bo'ladigan bo'lsa, ikkita qanotni bir-biriga upugovka qilib turib, keyin bir tarafga yuklab yuboriladi. Bu darvozamiz endi qanaqadir ves tomonlama kattaroq bo'lganligi uchun ikki tarafga olib qo'yganmiz. Bu darvozamizni ustanovka qilishdan oldin materiallari bilan, holati bilan bir tanishtirib o'tadigan bo'lsam, bu darvozamizni qovurg'a profillari 8 ga 4,
Bruyit stenkada bo'lgan. Listlari toza Bruyit stenk, Bru 8 stenkada bo'lgan. Chunki stenkani to'liq bermasligini ko'pchilik YouTube tarmoqlarida ko'rishdi. Misol uchun Bru 8 deb qo'yilgan listimizni Bru 6, Bru 6 yarim, Bru 7 gacha stenka berish mumkin, lekin bu darvozamiz zakazno space ikkili listda Bru 8 deb qo'yganligimiz uchun Bru 8 li stenkadagi list deyishimiz mumkin. Mana bu nalichkalarini ichini ham mana yaqinroqdan ko'rsatsangiz ham bo'ladi aka. Mana bu tumba reflonka joyi tagida ham Bru 8 listimiz bor. Hattoki tumbalari ham ikki qavat holatda bo'lgan. Mana chekkalariga 1.5 ga ikkili profillardan ham aylantirganmiz. Shvellerlari toza rossiyskiy 14 li shveller bo'lgan. Sharnerlari ham pachimnili sharner bo'lgan. Va sharnerlari ham pachimnisi bor mana bu yerda pachimnisini qo'yib, xudo xolisi ustunovkasini qilib beramiz. Gullari Lewis holatda bo'lgan. Bu darvozamizni bizga zakaz bergan mana xonadon egalari orqasini ham bir darvoza ko'rinishida bo'lsin degandilar. Endi bonus tariqasida orqasiga qo'ygan gullarimiz ham toza quyma gul qo'yganmiz, chunki oldiga shunaqa toza gulda dagovor bo'lganda orqasiga ham raxsat uncha ko'p bo'lmasligi uchun mana buni qalin quyma gullardan qo'yganmiz. Mana bu o'rta kalitka qismiga ham mana atrofiga vibrlarni aylantirib chiqqanmiz. Mana shu darvozamizni arzonroq variantini ham mana internet tarmoqlarida ko'rishdi. Arzonroq variantini ham chiqarishdi bolalar. Nimaga sizniki sal qimmatroq deyishdi? Chunki mana bu joylarga ham addinli vibrlarni aylantirib, vibrlar ham o'rtaga 3tadan tushgan. Kraskasi orqa oldiga eng toza banishni JK2 kraska ishlatganmiz. Chunki kraskasida muammo bo'lmasligi uchun kraskasiga ham 5-6 yil xotirjam garantiya berishimiz uchun yaxshi material, yaxshi kraskada qilib berdik xudo xolasi. Endi ustunovka jarayonlariga qaytadigan bo'lsak, ustunovka jarayonlari mana shu yerda bo'ladi. Uy egalariga ham mana aytib o'tdik, manaqa joylari tayyorlash kerak edi. Darvozamiz uklon olinmaganda mana bu yer balantroq edi. Uy egalari shu yerdan 25 olib beraman, past bo'lib qopti deb o'zlari joy tayyorlab edilar. Endi obunachilarga yaxshiroq bo'lish maqsadida mana shu joydan bir o'rnak sifatida aytib o'tishim mumkin. Bizga kerakli bo'ladigan narsa, bizga xalaqit beradigan narsalar bo'lmasligi. Hozir mana grantimiz ham ozroq xalaqit beradi, lekin buni ham bir narsa qilamiz. Uy egalaridan biz faqat yong regilga qo'qish uchun armatura so'raymiz, boshqa hech narsa kerak emas. Suvarishni apparat, kompressor, kraska, rezinka, zamok, hamma narsasini o'zimiz olib kelamiz, o'zimiz qo'yib beramiz xudo xolasa. Bobirjon aka, ko'pchilik kommentariyalarda ko'rgan bo'lsangiz, dostavkasi qanday bo'ladi deyishadi. O'zbekiston bo'ylab dostavkamiz bepul. Xuddi shu holatda darvozani upugovka qilib olib kelib, o'rnatib berishimiz mutlaqo bepul. Darvozaga hali nima deydi? O'zimiz javob beramiz dedik-ku o'tgan safar ham, o'zimiz mana shu holatda gotovi olib kelib o'rnatishimiz 5 kas xudo xolasa qo'ldan kelganicha bepul bo'ladi mutlaq. Chunki kelgandan keyin mashinaga olib kelganimga pul qo'shib bering yoki o'rnatganimga pul qo'shib bering degan narsa bo'lmaydi. O'zimiz borib turib joy razmerini o'lchaymiz, keyin darvozani yasab olib kelib o'rnatib beramiz. Darvozani o'zimiz o'lchashimizdan maqsad endi darvoza arzon narsa emas. Misol uchun mashina haligi sotib yuborib bo'sh qolgani, o'zimiz kelamiz, lazer urvinlarimiz bor. Manaqa bitmagan, siyashka bo'lmagan joylar bo'ladigan bo'lsa ham, lazer tashab hovlini balansini chiqarib, tepa patologlari qanchalik joy qoldirish kerak yoki qanchalik qadab qo'yish kerak, hammasini daftarimizga yozib, materiallarini yozib, polni hammasini gotovi qilganimizdan keyin darvozani materialini xarid qilib, darvozani yasashni boshlaymiz xudo xolasa. Endi Bobirjon aka, mavzudan chetlashmagan holatda bizni kuzatib turgan obunachilarimizdan vaqtlarini tejash maqsadida darvozani ustunovka jarayonlariga o'tsak ham bo'ladi. Endi bu yog'ini shu darvozani o'rnatish jarayonlarida ishlash jarayonlarimiz qanday bo'lishini o'zlari kuzatib borishlari mumkin. Bo'lmasa, xudo xolasa mana shu darvozada kichkina kalitkasidan o'rnatishni boshlaymiz xudo xolasa, hammasini ko'rishadi inshaalloh.
kandidat olamayız. Şimdi bana Boburcan eke darvazamızda karofka kısmını yığıp ham olduk. Diagonallarını kurgan hol attı. Bir-biriga vert çıktık payvantlab. Bana Boburcan eke korsetip otsanızdan böyledi. Svarkaları kanak hol attı kuyuladı. Kançelik kalelikte kuyul geldi. Bana şeylerimiz 14'lik bezulok. Daha kalası bana yollarına koyduk. Şimdi şu joylarını hozu çaklat durup. Şpigilovka ismiyle kraskalarını urup otemiz. Daha kalası onu hem kurup uçuşu mümkün. Savolu buluş mümkün de bir yerge kendakin darvaza kigin suarka bulsa kanaka holatda buluş mümkün degan savollarga bir uzunuz video davomida ko'rsatib o'tsangiz ham bo'ladi. Mana bu yerlarni alohida ishlab turib, xudo xolasi chiroyli qilib darvazamizni tiklaymiz xudo xolasi hozir mana. Boburcan aka mana darvozamizni kezak qismlarini ham tiklab oldik. Xudoga shukr. Hop, aka bu sharnerlar mana 3 tadan katta sharner qo'yganmiz. Bir ko'rsatib o'tsangiz ham bo'ladi. Sharnerlarga pachimlik qo'yamiz mana. 16 talik pachimligimiz bor. Sharnerni o'rtasiga tushadi bu. Buni vazifasi darvozamizni visi juda ham baland bo'lgani uchun, og'ir darvoza bo'lgani uchun pachimlik qo'yish kerak albatta. Pachimlik foydasi darvoza ochilayotganda svobodno ochilish uchun yengil bo'lish uchun pachimliklarni qo'yib o'tamiz xudo xolasa mana. Pachimliklari ikkita sharnerni o'rtasida turadi bu. Shtob darvoza ochilib yopilganda bu xizmatini ko'rsatadi. Juda ham yengil ochilib yopiladi. Mana bu taraflarga ham qo'yib o'tadigan bo'lsak, hozir buni moylarini suramiz. Keyin xudo xolasa qanotlarni ilganimizda darvoza juda ham oson ochilib yopiladi xudo xolasa. Sharnerni pachimlikligi mana shu ko'rinishda bo'ladi. Pachimliklarni qo'yib, xudo xolasa darvozani o'rnatib bo'lganimizdan keyin ochilib yopilishini ham bir ko'rsatib o'tamiz xudo xolasa.
boshlar. Zamok o'rnatish jarayonidan oldin o'rtasiga tushgan stiklovatani mana chaqiroqdan avval ko'rsatsangiz bo'ladimi? Orasida stiklovatani to'lgazib chiqilgan mana oralarda. Polni darvoza 4 qavatli bo'lganda, 18 listni ichiga stiklovatani to'lgazib, qo'yib o'rganmiz. Shu shtobaligi ovozlari darvozadan ovozlar bo'lmasligi uchun qo'yib o'rganmiz. Mana zamok o'rnatish jarayonlari baland bo'lgan uchun hozir 7 kishi qiynalib qoldik. Hozir yana bir 2 kishi odam bo'lsak, xudo xolasa. Ves bo'yicha juda katta muammo, albatta plus tarafga xudo xolasa. Hozir tiklaymiz inshaalloh odam topib.
Mana Boburjon aka, darvozamizni ham ustanovka jarayonlari tugadi. Endi darvoza haqida ma'lumot berib o'tadigan bo'lsak, materiallari, yondor shvellerlar haqida, stenkalari, puli, razmeri haqida bir ma'lumot bermoqchiman aka. Xo'p, bu darvozamizni eniga 3.47, nalichkasi hisoblanmagan holatda, mana bu shvellerdan shvellergacha 3.47, bo'yi taxya qismini, ya'ni tepa nalichkasini hisoblamaganimizda 3.25. Mana bu nalichniklari 40 dan chiqqan tumbasi, tepasi 45 bo'lgan. Xo'p, bu darvozamiz bo'yi ham aytib o'tdim, video jarayonlarida ko'rdinglar, juda ham vazmin, og'ir darvoza, chunki 4 qavatli bo'lgan. Mana reflyonka joylari bilan. Stenka profillarga keladigan bo'lsak, bruit stenkada bo'lgan 8x4 profilda. Razmeri 8x4, stenkalari bruitda, qora profilda bo'lgan. Darvozamiz bitmasdan oldin ham syomka qilib qo'yganman. Xudo xolisa o'zingiz qo'yib yuborsangiz yaxshi bo'ladi aka. Hammasi qora profilda, baqvat. Mana pesh burunlari ham 4x2 qo'yganmiz. Listdan qo'yib qo'yilmagan. Shularga ham e'tibor berib o'tsangiz albatta yaxshi bo'ladi. Bu darvozamiz mana oyoq taglari ham, yondor so'kalari ham 14li rossiyskiy o'sha qalin list stenkali shveller qo'yganmiz. Aka buni tumbalar haqida alohida to'xtalib o'tmoqchiman aka. Mana bu reflyonka joylarini orqasida ham 1.8 list bor. Mana bu yerlari ham shum uje. Mana bu yo'llarida ham 1.8 list bo'lgan, 76 truba. Mana bu reflyonkaning orqalarida ham 1.8 list. Demoqchi bo'lganim, nalichniklari ham 2 qavatli uslubda bo'lgan. Mana 2x1 profilda aylantirib, kvadrat shakliga olib kelganmiz. Mana bu qismlari ham orqasidan xuddi darvozaning orqa ko'rinishi shunaqa bo'lgan uchun 4 qavat qilib qilganmiz. List stenkalari 1.8 da toza 1.8 chiqadigan stenkada bo'lgan, chunki 2li listni 1.8 qilib qo'yib berganmiz zakazni. Oldingi videolarimda ham aytib o'tganman, ko'rishgan bo'lsa. Chunki men stenka borasida javobgarligi borligi uchun ilojini boricha qalinroq stenkadagi list xarid qilib 1.8 deb qo'yib beryapmiz. Endi 2li deb sotsak ham bo'ladi. Biz chunki 2li deb xarid qilib olamiz, lekin pasaytiribroq aytsak o'zimizga yaxshi bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdekki, yondorlarini 1.5 profil bilan polni zazorlarini yopib chiqqanmiz. Xo'p, buni qo'yishimizdan maqsad ichkari uy tarafidan chiroq yoqilganda nur tashqariga otilmasligini hisobiga polni apshivka qilib yopib chiqqanmiz. Zamoklari o'sha aytib o'tgan Zuber zamogimizni o'sha original varianti, toza varianti. Bu zamogimizni ham xizmati xudo xolisa juda ham kuchli bo'ladi. Aka, mana bu gullarda yana bir ma'lumotlari bor. Shu darvozani 2 qavatli variantini metr kvadratini 1 million 350 ming so'm, 1 million 300 ming so'mdan ham qilib berishyapti. Lekin bizda shu darvozani 2 qavatli varianti 1 million 450 ming so'm, 1 million 500 ming so'm bo'ladi. Nimani hisobiga Boburjon aka? Xo'p, mana bu gullarini yaqinroqdan ko'rsatsangiz ham bo'ladi aka. Mana gullarni qo'yishimizdan oldin mana bu yerlarga ham vibrasini alohida aylantirib chiqqanmiz, e'tibor bo'lgan bu yerlarga ham. Mana bu gullarni ham ancha stenkasi baquvat. Xudo xolasa darvozani eng yaxshi materiallarda ishlatib qilishga harakat qilganmiz, chunki 1 million 350 ming so'm bilan 1 million 450 ming so'm o'rtasidagi farqni bizni kuzatib turgan obunachilar tushunishlari uchun yaxshi joylarini ham, masalan tumbalarini ham atroflariga vibra qo'yib chiqqanmiz. Bu darvozamiz boyadan beri 4 qavat deysiz, deyishingiz mumkin. Haligi 4 qavatli joy qayerda desangiz, hozir kichkina qanotimizni ham ko'rsatib o'taman 4 qavatli qayerda bo'lishini. Bu darvozamizni orqasida ham Boburjon aka, mana kirib ko'rsating. Orqasini ham polni oldidagi qilib qo'yganmiz darvozani. Misol uchun mana shu original gullari. Mana darvozamiz gullari orqasida ham bor. Bu hovlining ichki qismida bo'lgan. Zakaz shunaqa bo'ldi, 4 qavatli varianti orqa oldi bir xil qilib ber deyishdi. Bu darvozani to'g'risi gap hamkasb akalarimizda ko'rganmiz, qilishgan, lekin 4 qavatli variantini ko'rmagandik, endi o'zimizga nasibagan qildik. Chunki bu darvozani qilish qiyinroqligini haligi darvoza chakalarimiz tushunishadi, suvarishkilar tushunishadi. Misol uchun bu darvozadan bitta chiqarguncha 25 ta 30 ta pechatli darvoza qilib yuborish mumkinda. Nima uchun bu narxi balandroq chiqishi mumkin degan savollar, har bir joylarini, detalini qo'lda ishlab chiqamiz. Keyin yana bitta Boburjon aka, germetiks
germetik sepilada bilasiz, bu darvozamiz silliqqa ishlaganmiz o'ka mana. Silliqqa ishlaganmiz nimaga? Xudo xolasa tagini chiroyli ishlaganimiz uchun ham germetik ayblan yopmaslik uchun haligi video obzorlarimizda bo'ladi. Germetik foydasi haqiqatan kraskani yaxshi ushlaydi, lekin yuragi tor haligi menga chiroyli silliq ish chiqsin deyshgan akalarimizga germetik sochmaymiz. Chunki ishchi juda ham silliq holatda qabul qilib olishadi-da bular. Gullarini bularga ham zakazni qilib, chugunlik, mana bu qo'ygan gullarimiz ham oddiy abichni emas. Stenkasini ham yaqinroqdan bir ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi. O'ka mana stenkalari ham juda qalinidan qo'yganmiz mana. Gullari ham juda qalin, egilmaydigan, osilmaydigan gullar bo'lgan. Sharnirlarini ham alohida e'tibor berib o'tadigan joylari pachimnili qo'yganmiz. Bu pachimnini ko'rsatdim. Bu pachimnini qo'yishimizdan maqsad darvozamizni tonnasi juda ham og'ir. Chunki ana bu yerda kichkina kalitkasini 8 kishi, 7 kishi ko'tarib kuchimiz yetmasdan to'g'risi gap yerga qo'yishga majbur holat bo'ldi. Mana bitta har bitta qanotini ham ko'tarish juda muammoli narsa bo'ldi biz uchun ham. Haligi og'irda juda ham. Darvozamizni ochilishi juda ham yengil mana, xudo xolasa. Vesiga qaraganda ochilishlari juda ham udobsni bo'lgan. Mana o'rnash diagonallari ham xudo xolasa juda mo'shni. Ochgan joyingizda pachimdeli bo'lsa ham qoladi. Bu degani hali urven deydi-da. Darvozamizni hali yop qo'ysak ham bo'ladi. Polni rezinkasini qo'yib chiqilgan. Zamoklari ham o'sha toza zober zamok mana ko'rib o'tganingizda aka, buni ham 5 ta tili bor. Mana Bobirjon aka yaqinroqdan ko'rsatsangiz ham bo'ladi aka. Gullari ham shu darvozaga juda mos kelib qoldi. Buni ham mana 3 ta tili bor mana. Glavniy xod uyi bekitib ketish uchun 3 ta xod chiqadi. Secret. Kechki vaqtga bitta tili bor. Xo'p. Ishlashlari ham juda qulay, 5 ta tili bo'ladi. Aka, endi kichkina kalitkasini ham bir ko'rsatib o'tsak. Aka, hozir bu darvozamizda ko'rib turibmiz. Asosan ruchno mehnat. Lekin bilasiz, ruchno darvozada asosan svarkasi muhim. Shunaqa albatta, aka. Hozir bu darvozamizning svarkasi mustahkammi va qayerlarga shpaklovka ekan? Aka, bu darvozamiz mana bu arka qismlari, o'zingiz ham shu sohada ko'p yurganligingiz uchun bilasiz, arkalarni to'rg'ab chiqamiz. To'rg'algandan keyin polni svarkasini quyib chiqamiz. Ana shu savolni berishingizni bilganda desa ham bo'ladi, aka. Shu darvozamiz xom holatini videosini olib qo'yganman, aka. Mana bu asosiy joylari, aka, mana uklon joylarini fors uslubida kesib qilamiz. Fors uslubida kesib, mana shu joylarini. Profil promo tushmaydi, fors bilan kesib turib, ikkita profilni o'rtasidan varit qo'yamiz. Shu yerlarini ham videosini olib qo'yganman, qanchalik qalin suvarka yegan, qanchalik holatda shpaglovka yeganlarini qo'yib beramiz, xudo xolasa. Asosiy shpaglovka yetgan joylari, aka, mana shu arka qismida, keyin profillarni mahkamlagan joylarda bo'ladi. Xudo xolasa. Aka, hozir bu darvozamizda asosiy qismlardan biri mana bu arka qismi. Bu arka qismini profildan kesib turib tayyorlaganmiz deyapsiz. Albatta. Buni misol profildan kesganingiz uchun keyinchalik izi ko'rinib yoki kraskasi ko'chib shu yerga ziyon yetmaydimi? Yo'q, asosli savol berdingiz Bavurjon aka. Xudo xolasa, shu darvozani o'tgan safar obzor qilib berganingizdan keyin shu darvozadan 22 ta zakaz oldim. Xudoga shukr, barakotli keldi kanalingiz ham. 22 ta oldim. Hali unaqa muammo bo'lmadi, chunki hali muddat oz bo'ldi qo'yganimizga, unaqa muammolar kelib chiqmadi. Men qo'rqmasdan unaqa muammolar bo'lmaydi deb ayta olishim mumkin. Nimaga? Aka, profil stenkasi muhim, albatta bilasiz. Profil breed stenka bo'lgandan keyin suvarkani quyib chiqsangiz, biror joyda shlak ushlab qolmaydi. Polni va profilimiz erib bir-biriga yopishadi. U joylarini chaqlab tashlab turib, junli shpaglovka ishlatib, orqasidan keyin abishni shpaglovka ishlatamiz. Xudoga shukur, oldingi, bir yil oldin yasagan darvozalarimiz ham arka qismini pastyani breed stenkali profil bilan ishlaymiz, chunki qolgan joyini brushda zagor qilgan bo'lsam ham, arkani o'ziga breed ishlataman, chunki suvarkani quyib chiqqanda ushlashlik uchun. Uni chaqlab tashlab turib, keyin junli shpaglovka ancha yordam beradi, unaqa yorilib ketmaydi, xudo xolasa. Endi asnovni bilasiz, aka, usti yopiq joy bo'ladigan bo'lsa qo'rqmasdan aniq yorilmaydi, zang qo'ymaydi deyishimiz mumkin. Endi yomg'irli joylar bo'ladigan bo'lsa ham imno o'sha arkalardan oqmaydi, xudo xolasa. Nimaga desangiz, arkani quyib chiqqandan keyin
kraskesini teşkile koldurmazdan kraskesini uzun poylini tekşirip olamam bolladan Xudoga şükür. Şu vaxt geçe kraskesini tekinden zang okka muamalı bu çıkmadı inşallah. Hozir mana şu arka kısmını profilden emas, balki listdan figura qilib turib ham tayyorlab bera olasizmi? Albatta bo'ladi Bobirjon aka, lekin mana bunaqa keskin pavorot olgan darvozalarda listimiz keragidan oshiqcha uvol bo'lib ketadi. To'g'risi gap. Masalan, bir kishi kelib turib, menda pul ko'p, lekin obязательно menga listdan qo'yib ber deyishadigan bo'lsa, mana shu to'rtta arkamizni o'ziga ham bitta list ishlatib qo'yishimiz mumkin. Chunki listlar bir-birini ichiga razmer bermaydi. Razmer bermaganini hisobiga listimiz juda ham isrof bo'lib ketadi. 1.7 stenka profil ishlatganimizdan keyin yorilib ketmasligi uchun harakat qilganimiz uchun list qo'ymasak ham bo'ladi albatta aka. Aka bilasiz, darvozamizni eng muhim joylardan biri bu mana bu kraskasi. Albatta kraskasi bo'ladi aka. Darvozamizga eng toza kraskani sepsangiz ham mana bu listimizni, profillarimizni yog' bo'ladi. Albatta. Bu yog'larni artib, tozalab, keyin kraska sepasizmi yoki shunday holatda sep qorasizmi? Bobirjon aka, albatta juda ham o'rinli savol berdingiz. Siz ham mutaxassis bo'lib qolgansiz albatta, hali savollaringizga tayyor turish kerak. Xo'p, kraskas haqida aytib o'tadigan bo'lsam, aka, kraskasini avvalo JK2 original banishni kraska sepkamiz. Banishni kraskaligini mana bu listlarini mayin holatdaligidan bilib olsa ham bo'ladi. Agar bu narsa banishni sepmasangiz, hali dag'al holati bo'lib qoladi-da. Buni banishni kraska sepkamiz. Banishni kraska 900 gramli bankovoy. Bitta butun bo'ladi, o'shunaqadan bitta darvozaga 6ta 7ta ishlataman, chunki 3 slo kraska sochish kerak bunga. Teshiklar qolmasligi uchun. Bu kraskamizni bizga ham garantiya qilib berishadi. Misol uchun spetsialni temir uchun chiqqan kraska, shu kraskani sochsangiz, xudo xolasa darvozangizga 5 yil garantiya bersangiz bo'ladi deb akalarimiz berishgan bizga, biz ham xarid qilib olamiz. Xo'p, bergan savolingizga qaytadigan bo'lsak, Bobirjon aka, mana bu 1.8 listimiz xom holatida shu darvozani syomka qilib qo'yganman, kuydirilgan list bo'ladi bu narsa. Kuydirilgan list butun ko'rsangiz kuydirilgan bo'ladi, yo'g'i deyarli bo'lmaydi. Yo'g'i qolib ketgan taqdirda ham birinchi darvozani yasab bo'lib, shpaglovka berishimizdan oldin simchotkani ishlatamiz. Simchotkani bilasiz, simchotka urganingizdan keyin listga is tushadi, chiziqlar tushadi. Orqasidan shpaglovkani uramiz. Shpaglovkani ishqaganingizda shpaglovkani unlari chiqadi. Unlari chiqqanda yanada unlari yog'i shimi oladi. Keyin u narsani yana puflab tozalab tashlaganimizdan keyin restorator bilan artamiz. Oxirida simchotkani izlari o'shanda qoladi baribir. Keyin gruntovkani sochganimizda simchotgan izlariga gruntovka tishlab bir-biriga birikib kiradi. Gruntovka holatidan keyin original banishni o'sha JK2 deysizmi, Veroslavskiy kraska deysizmi, Maloshni qanaqa svet desangiz, toza banishni kraska ishlatamiz. O'sha kraskasini sochib beramiz xudo xolasa. Mana shu darvozamiz orqasiga ham, oldiga ham banishni kraska sochganmiz. Aslavni darvozachilik sohasida yangi shu sohaga kirgan vaqtlarimda ko'rganman. Hamma ham bunaqa emas. Darvozadan oldiga banishni kraska sochsa, orqasiga prostoy bo'laveradi degan narsa bor edi oldin. Nimaga? Orqasiga oftob tushmaydi, suv tegmaydi, darvozani quvvatini ushlayveradi degan maqsadda orqasiga litrovshni, o'sha 40 ming, 45 ming kraskani sochilardi. Lekin Xudoga shukr, ishimizda faqat deyarli ko'ryapsiz, aka, toza ishlarni qilishga harakat qilib turibmiz. Pechatli darvozani juda ham kam olamiz. Faqat mana bunaqa qimmatroq ruchnoy darvozalarni olamiz. Maqsad qilgan darvozamizga garantiya berib, orqasidan zakaz olish. Pechatli darvozalar ham zakaz tushib qolsa, klientlarimiz raylarini qaytarmasdan olamiz albatta. Lekin sal kulgiliroq tarafga oladigan bo'lsangiz, pechatli darvozani yasash bilish pishirish bilan o'zi bir xil bo'lib qoldi. Tez, juda tez yasaladi. Mana bu darvozadan bitta yasadigan bo'lsam, pechatli darvozadan lob bo'lmasa 15ta yasasa bo'ladi. Chunki material ham o'z ketadi. Vaqt borasida ham juda tez asaladigan narsa bo'ladi. Mana bunaqa darvoza yasasam, aslida vaqtda yutqizaman, lekin keyinchalik zakaz olishimni hisob kitob qilgan holatda hech kim qilmagan ishni qilish xohlab turib, o'zim ham yoshligimdan shunaqa narsaga qiziqaman. Boshqacha ishlarni qilishni yaxshi ko'raman. Xudo xolasa, aka, kraskasiga ham yopiq joy bo'lsa, 5 yil garantiya beramiz. Birinchidan simchotkani izi gruntovkaga ushlagani uchun, taglarini yaxshilab tozalaganimiz uchun 5 yil garantiyasini beramiz inshaalloh aka.
Aga hozir bu darvozamizni 4 qavatli deb anchagina maqtab yubordingiz. Albatta. Haqiqatan ham mustahkam juda bir mo'shni darvozami? Albatta aka, buni 4 qavatli deyishimizga asos bor. Kichkina kalitkamizda hozir glazok, hani tashqarini ko'radigan glazok o'rnatish kerak edi. Glazokni teshganimizdan keyin glazokni hali qo'ymadik. Nimaga? Shu syomka davomida 4 qavatli darvozani ko'rsatib berishimiz kerak, albatta. Nima deydi? Darvozani kraskasini polni qilib bo'lingandan keyin, hamma joyi bo'lgandan keyin siz buni 4 qavatmi, 2 qavatmi, 3 qavatmi bilmasligingiz mumkin. Glazok o'rnini teshganmiz mana. Yaqinroqdan ko'rsatsangiz ham aka bo'ladi mana. Mana shu yerda mana reflyonka list turibdi, orqasida 1.8 stenkali list turibdi mana ichida. Ko'rib turgan bo'lsangiz. Endi tashqi tarafda ham xuddi shunaqa. Mana reflyonka list bitta tushgan. Orqasidan 1.8 list tushgan. Ko'rinayotganmiz. O'rtasida stiklava turib turibdi mana. Darvozani urib ko'rsangiz ham xudo xolasa unaqa zvuklari bo'lmaydi. O'sha 4 qavatli deb aytishga ko'rsatish uchun ham glazoklarini qo'yib qo'ydim. Endi tashqi tarafdan darvozani bir ko'rsatadigan bo'lsangiz ham Boburjon aka, xuddi shu ko'rinishda orqasini tekis obshivka qilib, 2 qavatli variantini 1.450.000 so'm, 1.500.000 so'mdan qilib beramiz albatta. Albatta buni profil stenkalarga qarab, list stenkalarga qarab, kraskasini qanaqasini ishlatishimizga qarab narxini ancha arzon qilsa ham bo'ladi, ancha qimmat qilsa ham bo'ladi. Xo'p, bu darvozamizni eniga kichkina razmerimizni 1.56, bo'yiga 3.25 bu ham. Narigi darvozamiz ham bo'yiga 3.25, eniga 3.47, nalishga qo'yilmagan holatida. Aka, bu darvozaning tashqi ko'rinishidan bir ko'rsatib qo'ying, agarda obunachilardan mana shu razmerda darvoza kerak bo'ladigan bo'lsa ham, xudo xolasa qilib berishimiz mumkin albatta. Bu darvozamizga ham chekkalariga 40dan tumba tushgan, razmeri kichkina bo'lsa ham 40dan tumba tushgan, tepasi 45 bo'lgan. Xudo xolasa o'zimizga ham bu darvoza yoqdi. Inshaalloh egalariga ham yoqdi. Pulimizni xursand bo'lib berdilar. O'zingiz ham ko'rdingiz Boburjon aka, xursand bo'lib rozi bo'lib berdilar. O'zimiz ham bahri dilimiz ochiladi. Bitta narsani olib kelib o'rnatsangiz, darvoza yo'qdi deb qabul qilib olsa, odamni bahri dili ochilib yanada ishlagisi keladi. O'zlari mehmon qilib, pulni sanab o'zingiz guvoh bo'lib qoldingiz, berdilar aka. Adashmasam bu darvozamiz matviy kraska. Aha. Aka, bilasiz, matviy kraskani chiqarishlik uchun kraskani o'zini sepsangiz ham matviy holatda chiqadi. Lekin lak sepsangiz darvozamizni kraskasi uzoqqa xizmat qiladi. Bu darvozamizda qanaqa holatda bo'lgan? Boburjon aka, avvalambor haliga bizni Alloh taolo uchrashtirgan yaxshi bo'ldi. Shunaqa savollar beradigan akalarni yaxshi ko'raman, chunki bu narsaga o'sha rasxodlarni qilgan odam qo'rqmasdan, misol uchun bandasini oldash oson, xudoni olda bo'lmaydi, to'g'risi gapda. O'sha savollarni bersangiz men javob beraman degan niyatim ham bor edi. Aka, matviy lak sochilgan 100%. 3-4 kun oldin shunaqa gap bo'ldiki, bir joyga shu darvozani qo'yganda egalar telefon qilib, men bir joyda eshitib qoldim, matviy ko'rinishda chiqib ekan kraskani o'zi deyishdi, lekin aka, bunga matviy lak sochilgan albatta. Nimaga? Bu darvozamizni fasoni matviy ko'rinishda chiqsa, keyin bogativlashadi. Matviy lak foydasi oddiy yaltiroq deb tushuntirsam, obunachilar tushunsa, yaltiroq lakimizdan ko'ra matviyni quvvati juda ham baland. Xizmati ham ko'proq bo'ladi, quvvati ham baland bo'ladi, albatta lakini sochganmiz aka. Xudo xolasa bu gap balki qurol sifatida ishlash emas, lekin dunyoda ham oxiratda ham inshaalloh o'zimiz uchun javob beramiz inshaalloh kraskasiga. Laklarga ham javob beriladi xudo xolasa. Hozir bu darvozamizda eng muhim joylardan biri albatta darvozamizni fasoniga qarab turib, mana bu gullari. Aha. Albatta xonadonda yosh bolalar bo'lishi mumkin. Osilishi yoki tortishi mumkin. Aha. Bunday holatda bu gullarimiz ko'chib ketmaydimi? Yo'q, aka, bu gullarimizni mana kichkina kalitkasiga samara izba bilan qotirganmiz. Mana ko'rib turganingizdek, bu gullarimiz juda ham baquvvat, mana juda ham baquvvat listdan ishlangan. Aslida bu gullarimiz tepasi chugunli bo'lgani uchun 14li glatk qo'yganmiz. Mana glatk qismlari ham 14li bo'lgan.
çugunli gulni men darvozani o'z bilan birlashtirib o'rganmiz. Xudo xolasa mana bu gullari darvoza turguncha turadigan bo'lgan. Parastenkali yarga 09 stenkali listdan qo'yilish imkoniyati ham bor, lekin darvozamiz zakazno bo'lgani uchun bu darvoza o'zi arzon darvoza emas. Ko'pchilikka sir emas, endi narxiga keladigan bo'lsak ham narxi ancha buniki 4 qavatli bo'lgani uchun qimmatroq oldim. İki qavatli variantiga ham arzonroq chiqsa ham mana shu qalin guldan qo'yib berishga harakat qilaman inshaalloh. Xo'p, narxnovosiga ham keladigan bo'lsak, hammaga qiziq albatta. Mana shu darvozamni 4 qavatli variantda option nalichkalar bilan qo'shib hisoblaganda 1 metr kvadratini 900 ming so'mdan oldim. İkkita darvozamiz umumiy kvadrati 25 ga aylandi. 25 dan ozgina oshdim, shunaqa bo'ldi. 50 milyon so'm pulga yaqin bo'ldi, to'g'risi gap. 4 qavatli bo'lgani uchun agar shu holatda 2 qavatli qilishadigan bo'lsa, 25-30 million atrofida ham chiqarsa bo'ladi. Endi men hisoblamagan holatda primerni aytayapman. Bu 4 qavatli bo'lguncha ozroq qimmat chiqdi, lekin arzonroq variantini xohlasa qilib beramiz. Shu ko'rinishda chiqaveradi. Faqat orqasi tekis ko'rinishda bo'ladi, xolos. Shumlari bo'ladigan bo'lsa 3 qavatli varianti bo'ladi. 3 qavatlida ham juda chiroyli xizmat zo'r bo'ladi. Agar hozir bu darvozamizni umumiy holatda 50 million deyapsiz, shunda darvozamizni kvadrati qanchadan bo'ladi? Aka, 50 million so'mga yetib bormadi summamiz. Ikkita darvozamiz 50 million so'mga yaqinroq summa chiqdi. Chunki 4 qavat bo'lgani uchun. Darvozamiz 4 qavatli holatda 1 metr kvadrati 1 million 900 ming so'mdan qilib berdik. Buni 1 million 800 ming varianti ham bor. Bu nima uchun 1 million 900 ming? 14 li shvellar qo'yilgan. Nanishniklarga ham 1.7 stenka profil ishlatganman. Nanishnining tagida ham 1.8 stenkadagi listimiz bor. Shuni hisobiga 1 million 900 ming so'mdan metr kvadratini qilib berdik shuni. Endi shu ko'rinishda boy aytib o'tganimdek, ancha arzon variantini chiqarish imkoniyati bor albatta. Aga bilasiz, hozir pul topish oson emas. Yurtdoshlarimiz qiynalib, mehnat qilib pul topishyapti. Shu darvozamizni xuddi shunday holatda kvadratini 1 million 200 mingdan qilib bera olasizmi? Bobirjon aka, bu darvozani 1 million 200 mingdan men hisobimni chiqarishim ozroq qiyin, lekin shu darvozani 1 million 300 ming so'mdan chiqarayotgan hamkasblarimiz bor albatta. Yo'q emas, internet tarmoqlarida o'zingizni hammani ko'rasizlar. Nimaga menda u hisob chiqmaydi? Chunki men bu darvozani 1.3 stenkali profilda yasab bera olmayman. Chunki 1.3 stenkadagi profilda bu darvozani yasadigan bo'lsam, ertaga darvoza o'zini visini ko'tara olmasdan osilishi boshlaydi. Osilgandan keyin yana bitta insonlar o'zlari klientlarimiz o'ylasa ham bo'ladi, qarang. Mana ichidagi listimiz stenkasi 1.8 bo'lsa, qanaqa qilib yondagi profil stenkasi 1.3 yoki 1.5 bo'lishi mumkin, Bobirjon aka. Mana shu narsaga hayron qolaman, shuning uchun ko'pincha listli darvozani 1.7 stenka profilda olaman eng kami, chunki o'rtasidagi list 1.8 bo'lgandan keyin 1.8 list ko'tarib turadigan profil 1.3 bo'lsa, darvoza umumiy 1.3 da bo'l degan hisobda ketadi. Pastda mana o'ylashimcha-da, shu sohada ko'rib bilganman-da. Siz bergan savoldan uzoqlashmagan holatda javob beradigan bo'lsam, Bobirjon aka, bu darvozamizning eng oxiri 2 qavatli varianti 1 million 400 ming so'mdan eng oxirgi variantni qilib bera olaman. Undan arzonroq variantini chiqarish mumkin, lekin men qilib bera olmayman. Chunki parash materialda qilib bersam, o'zim ertaga mijozlarim, klientlarim yo'qolishini hisobiga undan arzon variantni qilib bera olmayman. Chunki parash materialda darvoza xizmat qilmaydi, to'g'risiga bu qimmat darvoza bo'lgani uchun. Aka, hozir bu darvozamiz juda ham katta va juda ham og'ir darvoza. Albatta, buni o'rnash jarayoni ham mustahkammi? Albatta, aka. O'zingiz ham mana video lavhalarimizda qanday varit bo'lyapti, qanaqa joylariga suvarka edi, qancha shtir qoqildi ko'rib o'tdingiz. Lojini bo'richa bunaqa katta darvozalarimizga 16lik, 14lik, 15lik ashi armaturalardan shtir qoqamiz devorlarimizga. Chunki ertaga balansini yo'qotib, zazorlarni yo'qotib, qanaqadir nurashlar bo'lmasligini hisobiga yonga 3tadan emas, 4ta, 5tadan ham shtir qoqamiz. Lekin anu qoqqa anaqamiz 14li gladka armatura bo'lgani uchun 3tadan qoqdik. Shtobi pastiga baquvvatroq qildik, tepalarini ham shunga qarab turib mahkamlab chiqdik aka.
O'rnash jarayonlaridan xudo xolasa ko'ngillarni to'q qilishsa ham bo'ladi. Bu darvozamiz ikkita yo'llarda regil bo'lganligi uchun shtirlarimiz juda ham baquvvat holatda ushadi. Lekin agar yondorlari qanaqadir kesakli uylar, hali nima deydi? Taxtadan bo'lgan, stokadan bo'lgan uylar bo'ladigan bo'lsa, holatga qarab turib darvozani o'rnatamiz. Agar unaqa uylar bo'lsa, yarim metr shvellar oyoq tagidan shvellar o'stirib yerga ko'mib, tepasiga mahkamlab ham o'rnatish imkoniyatimiz bor. Ustunovchi akalarimiz ham xudo xolasa katta gapirish emas, lekin eng universal, eng zo'r ustalarimiz o'rnatishadi xudo xolasa. Ashi Ibrohimjon aka videoni ko'rib qolsalar, assalomu alaykum. Xudo xolasa o'sha akamiz o'rnatadilar, juda ham ustunovkaga professional, chunki 17 yilmi 16 yillik tajribalari bor. Kichkinaliklardan ustunovkani o'zi bilan shug'ullanadilar. Xudo xolasa ustunovka darvozam mahkam o'rnadimi degan tarafdan muammo bo'lmaydi. Kraskasi ko'chib ketibdi, kraskasi shilinib ketibdi degan narsalardan ham xudo xolasa Ibrohimjon aka o'rnatsalar muammo deyarli kelib chiqmaydi inshaalloh. Boburjon aka, mana shu darvozamiz kimga ma'qul tushgan bo'lsa, 4 qavatli variant, 3 qavatli, 2 qavatli variant ma'qul tushgan bo'lsa, 5 shum qilib qalin materialda zakazga ko'ra qilib beraveramiz xudo xolasa. Boburjon aka, yana haligi surok masalasida ko'pchilik so'rashadi. Biz oldingi videolarimizda 1 oy bilan 40 kun o'rtasida deganmiz, 1 oy bilan 40 kun o'rtasida o'rnatib berishi va'da berganimiz uchun sizni chaqirishdan oldin bilasiz, darvozalarni yig'ib to'plab, egalaridan uzr ma'zur qilib, darvozani to'plab turib, keyin siz syomkaga chaqiriladi. Bizda u narsa bo'lmadi-da. Sizni chaqirish vaqti bilan darvozani chiqarish vaqti to'g'ri kelmaganligi uchun 3-ta 4-ta darvozamizni o'zimiz qo'limizdan kelgancha obzor qilib sizga olib qo'yganman. O'shalarni ham video davomida qo'yib yuborsangiz yaxshi bo'lar edi aka. Mana har doimgidek video lavhalarimizda materiallar qanaqa bruit stenka profil, brusakis toza stenka beradigan listimiz qanaqa bo'ladi, suvarkalar qanday ishlaydi. Hammasi haqida xom hali bitmagan darvozada ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa. Mana sizlarga aytib o'tganimizdekki, brusakis stenka beradigan toza list mana shu kuydirilgan pachta 2 stenka beradi, lekin brusakis deb qo'yib beradigan listimiz mana shu. Chunki stenkasida ozgina kamchiliklar bo'lishi mumkin, shuning uchun brusakis deb turib qo'yib beryapmiz xudo xolasa. O'sha listlarimiz mana yo'llarda ham turibdi, mana mashinalar, atxotlar hammasi stenkasi, mana brusakis mana. Ertaga YouTube tarmoqlarga qo'yganimizni amaliy ko'rib o'tishingiz mumkin, mana shu brusakis list. Mana qora profil deyiladi, qora profillarimiz mana. Oralarga hammasiga qo'yib o'tganmiz. Video lavha davomida ichlarini malyarka holatidan keyin ko'rsat bo'lmasligi uchun bir video lavha qilib qo'yishga qaror qildim. Rossiyskiy shvellar so'ragan akalarimiz uchun любой размерда bezuloq mana bezuloq polni rossiyskiy shvellarda qo'yib qilib beramiz xudo xolasa. Mana tag qismlari ham oyoq taraflariga ham uloq solinmaydi. Bez uloq xohlagan akalar uchun bez uloq qo'yib beramiz. Ishlarimiz force uslubida kesib qilinadi mana. Darvozani qirg'oqlari force uslubida kesilgan, ko'rib turganingizda aka. Profillarimiz hammasi o'sha aytilgan razmer bo'yicha. Qovurg'alari ham polni sizlar aytgan uslubda bo'ladi. Mana 6ga 4 qovurg'a qilib turib 8ga 4 korpus qilingan. 8ga 4 profil. Force uslubida kesish foydalari suvarka varit qilganingizda ham suvarkani o'zi ushlashi ham baquvvat bo'ladi. Mana profildan biz metrajlida yutqazsak ham, lekin darvozani quvvati mana shlak ko'chirsangiz ham. Mana suvarkalar ushlashi. Mana shu qalin materialdan dalolat. Mana shu qalin material shunaqa ushlaydi, hali profillar teshilib qolib boshqa bo'lmaydi. Mana shular hammasi 1.7 stenkadagi qora profil deyiladi. Orasiga misol uchun oq profil ishlatavorish mumkin. Kraska malarka vaqtida hech kim bilmasligi mumkin, lekin bunaqa narsa bo'lmaydi. Круговой. Ichiga qanaqa material ishlatilgan bo'lsa, mana. Mana shu darvozamizni egalari ham Angren shahridan keldilar. Angren shahridan kelib, o'zlari ko'zlari bilan ko'rib darvozani amin bo'ldilar. Chunki materiallarga xudo xolasa aytganimdekki
dünyada ham oxiratda ham javob beradigan qilib aytilgan narsani qo'yib beriladi xudo xolasa mana. Qanaqa materialga yaqinlashgan bo'lsa, qo'yib beriladi. Bu darvozamizni narxi ozroq qimmat chiqishini sababi ham bor, chunki mana bunaqa atxot lislar ko'p chiqadi. Endi bu lislar ham qaysidir joylarga ishlash mumkin, lekin darvozalardan juda ko'p miqdorda atxot lis chiqadi. Mana shu o'sha qalin toza listimiz mana. Stenkalari ham juda qalin mana. Shuni hisobiga 14 lik bezuloq so'raganlar uchun mana 14 lik rossiyski shanerlar kattasidan quyilgan svarka varitlarga ham xudo xolasa javob beriladi inshaalloh. Vibralarimiz mana zamonaviy yangi chiqqan vibralardan qo'yapmiz. To'rg'algan svarka joylarga ham polni mana tepa arka qismlarini to'rg'ab chiqamiz. Polni hammasiga svarka quyib chiqiladi. Buni ham bir ko'rsatib o'taman xudo xolasa. Hozir eng mashhur bo'lib turgan darvozamiz mana shu bo'lib turibdi, chunki narxiga nisbatan material ham ko'p ishlaydi, e'tibor ham ko'p talab qiladigan darvoza ham bu. Mutaxassis svarchilarimiz mana ishlab turishdi. Ish jarayonlari. Mana pachimneli sharner so'raganlar uchun mana pachimneli sharnerimiz. Xudo xolasa buni umri juda ham uzoq bo'ladi. Pachimney qo'yib bersa, pachimney ham qo'yib beramiz xudo xolasa. Hozircha sexdan yengil ma'lumot sifatida shu narsalarni ko'rsatib o'tishga qaror qildim. Mana hali malyarkadan oldingi holatdagi materiallarimiz. Materiallarga polni javob beriladi xudo xolasa. Mana quyilgan svarkalarga ham hammasiga garantiyalar qilib javob beramiz inshaalloh. Kraska jarayonlaridan oldin videolar ham qilib qo'yishga qaror qildik mana. Arkalarini quyib chiqilgan. Arkalarini polni svarka bilan quyib chiqqanmiz. Qora list mana kuydirilgan. O'sha buru 8 toza stenka beradigan list, vibralar har joylarga aylantirilgan. Mana tombachalar ham o'zgarishgan chiqdi. Mana nalichkalar 76 ruba bilan ishlab. Asosiy e'tibor beriladigan joyi mana bu nalichkani buru 3 list qo'yganimiz tagidan buru 8 list ham qo'yganmiz. 2 qavat nalichkalar ham mana. Mana kesak qismlari ham mana mana atko'zlaridan bilsani bo'ladi, qora profilda qalin stenkada bo'lgan shvellerlar 14 lik shveller, oyoqdagi ham shveller tushgan. Xudo xolasa mana nalichkalari ham o'ziga yarashgan chiqqan inshaalloh. Arkalar haqida savollar bo'ladi. Mana arkani to'rg'ab chiqqandan keyin polni varit qilib svarkasini quyib chiqiladi mana. Polni svarka quyib chiqib, keyin qolgan ishlari bajariladi. Xo'p, mana kuydirilgan buru 8 list polni hamma darvozamizga ishladi inshaalloh. Bunga ham ishlagan mana. Mana bu buru 3 listlarning tagida ham buru 8 list bo'ladi. Mana tumban tagida ham mana buru 8 list bor. Buru 8 list ustidan buru 3 list qo'yib chiqilgan mana. Tumbalar ishlab bo'lindi, xudo xolasa. Bu malarkaga o'tishdan oldingi jarayonlar, mana shvellerlari ham 14 lik rossiyski shvellerda bo'lgan. Xo'p, mana kalitkasi bitgan, endi yig'ish jarayonlari xudo xolasa. Mana bu tepa nalichkalari juda ham mayin holatda ishlangan. Mana pachti 3 santimetrdan o'rtasini qo'yib ishlab chiqilgan. Mana yondagi tumbalari. Hali bu darvozamizni obor o'rnatmasdan oldingi zagidovka holatimiz. Darvozamizni xuddi mana shunaqa maydalangan holatda yig'ib turib, yasab bo'lganimizdan keyin pachkalab, oborib, ustunovka qilib beramiz inshaalloh.